Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim. Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim. Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim. Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim. Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim. Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim. Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim. Necha yillardan beri ketmaydi, ishlatmagan ximiyam qolmadi. Nimadir yechim bo'lsa ayting, duoda qolasiz deb qoldilar. Xuddi kuchli ximiya, faqatgina shunaqa holga kelgan kafellar uchun ishlatasiz. Birga bir suv qo'shasiz. Diqqat, hammani uyida har xil detal. Nima foydali video ko'rsangiz ham bir chekkasida sinab, keyin ishlating. Hidi juda ham o'tkir, perchatka, maska bilan ishlash kerak. Foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'ling. Izohlarda to'liq qoidalarni yozib qoldirdim.